Hurmatli obunachilar, yangi yo'l mol bozorini ot bozoriga o'tdik. Otlarning narxini yaqindan tanishamiz. Ketdik birgalikda. Xormuk, yaxshimisiz, charchamaysizlarmi? Qanchada bas otdi? 13 milliondan donasi kami bor-a? Bittasi. Ayg'irmi bular? Necha yosh ekan bular? Yoshdan sotib olgansizlarmi? Bozor qancha qildi? 10 yarimdan qilishdi. Qayer ot ekan bu? Zomindan keldi. Zomindan keldi. Malades, bozoringizni bersin ukam. Hurmatli obunachilar, mana otlarning zo'ri, oqam siznikimi? Oq, qora, sariq, qizil. Ha, voyka sotildimi? Qancha bo'ldi? So'yishda 60 ming. Ha, so'y ikkalasi irg'asi bo'lmaydi keyinmi? Irg'asi to'y. Ikkala so'yni 60 ming. Mana ikkalasi qanchada? Qora bilan oq. Qoragini 12 so'rayapti, sariqini 15 so'rayapti. Qayer otlari bu? Sirdaryo otlari. Sirdaryo viloyatidan, qo'shni viloyatdan. Aka-ukalarimiz ketdi. Mayli aka, davom et. Charchamanglar aka, bozoringizni bersin. Hurmat aka, assalomu alaykum. To'ylar qancha bo'yapti to'ylar? 6 milliondan. Erkak bir qachi bular? Bittasi qachi? Qolgan erkaklar. Bo'ldi, yaxshi. Bozor qancha qildi bular? 5.5dan qildi. Yebishlari qanday? Ayb nuqsonlari yo'qmi? Qayer ot toylari? Shahardan keldi. Yo'q. O'sha shahardan. Qiziqqan ko'kalarimizga, to'y qilaman degan ko'kalarimizga nomeringizni qoldirasizmi? 97-lik. 010 36 76. Ismingiz? Bezadagi aloqasizlar, hurmatli obunachilar. Aka, bozoringizni bersam bo'ladimi? Charchamang. Xormir aka, assalomu alaykum. Mana to'ylar bu Qosim erkakmi? Ikkalasi ham? Bu yoshga to'lganmi? Ha, to'yga kelganmi? Qancha deyapsiz ular? 8 ming so'rayapsiz. Yangi gap yo'q. Qayer otlar ekan? Yangiyo'l tumani, Frunze qishlog'ida. Bozor qancha qildi? 13.5ga berishmoqchi. Qiziqqan ko'kalarimizga telefon raqamlaringizni qoldirasizmi aka? Ashtirib yashatmaysizmi? Ha, bo'ldi aka, bozoringizni bersin aka, charchamang. Polvon qormasin, odlaring yaxshimi? Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz aka. Bo'g'oz ot, biya. Nechinchi bolasiga? Uchinchi bolasiga. Gap yo'q. Necha oylik bu? Bolasi. 10 oylik. Malades, malades. Yebishlari qanday? Qayer oti bu? Xalqobod. Ha, xalqobod oti ekan. Hurmatli obunachilar, bo'g'oz 10 oylik bo'g'oz ot katta ot. Katta biya. Narxi qanaqa bo'lyapti buni? 13 ming so'rayapsiz, kami bor. Bozor qilar qildimi? 10.5. 10.5 qilishdi. Qiziqqan ko'kalarimizga telefon raqamini qoldiring aka, 99-lik. 307 32 40. Ismingiz? Ulug'bek, malades, bozoringizni bersin.